assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar aziz aka ukalar opa singillar sizlarni yana bir bor yangi roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar bugun xudo xohlasa video roligimiz e, ish haqida emas yo'l jarayonida samarqandga ketyapman bugun sakkizinchi may shu munosabat bilan video qilyapman ertaga xudo xohlasa to'qqizinchi may xotira va qadrlash kuni e, va ota bobolarimiz shu urush davrlarida biz uchun mana yani, yoshlar uchun kelajak uchun nima deydi mustaqilligimiz uchun ancha qon to'kishgan yani, xizmat qilishgan shu munosabat bilan bayram munosabati bilan hammani tabriklab o'tmoqchiman to'qqizinchi may xotira va qadrlash kuni hammamiz eslaylik uydagilarimizni musofirda yurgan aka ukalarimiz yaqinlarimizga telefon qilib nima deydi bayramlar bilan tabriklab shu munosabat bilan men ham sizlarni eslash maqsadida mana 8-9 may kuniga xudo xohlasa ertaga nasib qilsa inshoalloh video chiqish e, niyatida video chiqadi inshaalloh hozir men samarqandga ketyapman do'stlar ko'rib turganinglardek hozir uje chinozdaman ozgina bo'lsada sizlarga yo'l jarayonlarini video qilib ko'rsatib ketaman xudo xohlasa sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddaman ko'rib turganinglardek orqadagi yashiklarda do'stlar asal zombir bor ichida zombir ari deydi asal ari deydi bizda de, e, o'shani uyga olib ketyapman uyda dadam asal zombir bilan shug'ullanadi endi qiziqishi xobbi deydiyu shunaqa uyda bir yettita sakkizta uyalari bor yana hozir men sakkizta uya asalari sotib oldim sotib oldim shu olib ketyapman hozir samarqandga ertalab tayyorlab bergan edim toshkentdan oldik orqada mana ko'rib turganig yashiklar ichida zombirlar bor xullas hozir shuni olib ketyapman samarqandga va 9 mayga uydagilarni ko'rib nima qilib xudo xohlasa shu maqsadda ketyapmiz keyin ish jarayonini anchadan beri chiqarmayapman komentariyalarda yozishyapti aka vide chiqarmyapizdeb xudo xohlasa endi mana nasib bo'lsa, inshaalloh, ro'zaga ham kam qoldi ro'zalar tugalsa ro'zani oxirlarida ham xudo xohlasa videolar qilamiz ro'zadan keyin nasib bo'lsa inshaalloh ish faoliyatimizni to'xtatmasdan bir haftada xudo xohlasa ikkita video qilishga iloji boricha harakat qilaman inshalloh azizlar sizlarga shunchalik mani qo'llab quvvatlab videolarni tigiga judayam chiroyli pриятный kомentarиyalar yozyapsizlar judaham rahmat hammanlarga boringlarga shukur deyman oilanglar tinch bo'lsin xotirjam bo'lsin topganinglarga har doim allohim baraka berib yaxshi kunlarda yaxshi yaxshi nima deydi bayramlarda ko'rishish hammamizga allohim nasib elasin o'shaning uchun man judayam xursandman shunaqa yaxshi insonlar borligidan n ollohga shukur bittadan o'tdi pодписчикmiz ham besh mingta auditoriya bo'ldi bizniki allohga shukur men uchun bu juda judayam katta ko'rsatkich endi besh mingta ham hazilakam so'z emas shunchalik mani qo'llab quvvatlab kelyapsizlar judayam rahmat sizlarga man juda yam minnatdorman har doim qo'lim ko'ksimda har bir pоdписchik har bir obunachi uchun man hurmati cheksiz har bir insonni o'shaning uchun sizlardan nima deydi juda yam minnatdorman shunchalik mani qo'llab quvvatlab поддеrжка qilib kelyapsizlar keyin endi xudo xohlasa hozir yo'l jarayonlarini ham olib borib ketaveramiz hozir mana ko'rganinglardek asal zombir olib ketyapman endi misol sizlar uchun agar qiziq bo'lsa mana shu asal zombirni qanaqa boqish qanaqa ko'paytirish asal olishlari ana shu larsa agar sizlarga интересно bo'lsa agar komentariya video chiqqandan keyin komentariyaga yozsanglar komentariyaga albatta xudo xohlasa подробно keyin asalzobirlarni yashiklarini ochib ichida qanaqa rivojlanishi unda qanaqa toza asal olsa bo'ladi shunaqa подробный доскональный nima deydi qiziqarli bo'lsa asal asalari to'g'risida sizlarga interesnо bo'lsa man xudo xohlasa yana video qilaman imenно samarqandga kelgan paytim ashu asalarlarni ko'rsatib sizlarga qanaqa boqiladi qanaqa qarash kerak shular to'g'risida video rolik qilaman agar sizlarga albatta komentariyaga yozasiz azizlar endi qisqa qisqa video olib ketaman mana shu shaharlardan o'tib ketamiz o'i man chinozga kelyapman chinozdanam o'tamanda hozir sirdaryoga boraman endi mana shu ko'chadagi toza havo mana musofiqda yurgan aka ukalarimiz shu o'zimiz qiziq bo'lsa ko'chani ko'rsatib videoga olib ketaveraman xudo xohlasa keyingi videoroligimizni chiqaramiz o'zinglar baho berasizlar qanaqa chiqqanligi haqida nasib bo'lsa xudo xohlasa yoqadi degan umiddaman keyin yana bir bor to'qqizinchi may xotira va qadrlash kuni bilan azizlar sizlarni chin qalbimdan tabriklab qolaman xudo xohlasa shunaqa bayramlarni yaxshi yaxshi bayramlarni ko'p ko'rib yuraylik xudo xohlasa hayitga ham ozgina qoldi nasib inshaalloh hayitimiz ham yana xudo xohlasa keyingi haftaga nasib bo'lsa inshaalloh nasib qetsan hammamizga keyingi yil hayitlarda ro'za ro'za ramazon oylarida hammamiz birga bo'lib yaxshi kunlarda yaxshi kayfiyatda oilamiz bag'rida ota onamiz sog' salomat bo'lishni allohdan so'rab qolaman endi chiroyli chiroyli kadrlardan xudo xohlasa yo'l yo'lakay tomosha qilib ketaverasizlar video rolik yoqsa albatta layk kommentariya kanalda kimda kim obuna bo'lmaganbo'lsa obuna bo'lamiz do'stlar obuna uchun oldindan rahmat endi yo'llarni tomoshaqilib ketamiz'lar do'stlar dostlar mana hozir chinozga kirib kelyapmiz mana chinozdan уже hozir chiqamizda sirdaryoni ko'prigiga kelamiz video yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman поставка yo'q telefon nima degani o'shaning uchun tarp etganmiziloji boricha maksimal darajada yo'l yaxshi ko'rinishini nim radar bor ekan anti radarimiz qilyapti mana do'stlar sirdaryoni ichiga kirdik do'stlar mana sirdaryodan ketyapmiz ko'rayotganinglardek hozir oz kichkina kichkina kadr qilib ketaveraman endi qiziqroq bo'ladi shaharlardan o'tayotgan payt Radar Bora, Turun, bu arada orada İstanbul'da Türkçelik bir Bu taraftaki yörede gelen insanları satarlar Radar Toşkin'le alıp gitti Neyse şu radarla buraları Toşkin'le alalım Şu yolda fakat İstanbul'da da radar var İstanbul'da bizla mana sardoboga kirib kelyapmiz do'stlar sirdaryo viloyati sardobo tumaniga hozir ko'rasizlar chap qo'lda yangi qurilgan domlar chiqadi. chiqadiоисиo'sha baxtsiz hodisadan keyin suv bosgandan keyin holat mana mana bu yerda yangi qurilgan mana yangi nimalar уже ancha chiroyli qilib ko'z tegmasin eski qovun bozor mana bu ko'rayotganinglardek qovun bozorni ham chiroyli qilib qo'yibdi mana mana bu yerlarda suv toshgan bo'lgan oldin mana ko'rib turganinglardek полный mana shu yerlar suv toshib ketgan bo'lgan xudoni o'zi asrasin mana bu yerda ko'rib turganinglardek muhtaram prezidentimizni nimalari bilan e, yangi domlar qurilgan ko'rganinglardek как бы yangi shahar уже воще tubdan o'zgarib ketdi juda ham chiroyli go'zal e, qilib ko'p qavatli binolarni qurib berishdi juda ham mana ko'rayotganinglardek e, ko'pchilik xizmat qildi bu yerda e, yurtimizga ko'z tegmasin qaza nomerlar ham yuribdi ko'rganinlarde mana shahar kottejlar ham qurilgan atrofida judayam chiroyli qilib mana ko'rib turganinglardek mana yangi domlar boa svetoforlar mana radar qo'ygan eski mana shu yerda poska bo'lardi kimda kim o'tgan bo'lsa yetim postka deyilardim yani chap tarafda bo'lardi adashmasam hozir olib tashlagan bu yerda post yo'q hech qanaqa mana ko'rganinglardek <laughs> уже ha demak hozir sirdaryodan chiqib jizzaxga kiramiz <laughs> xudo xohlasa judayam go'zal yo'llarni qaranglar yo'llarni tekisligini judayam chiroyli qilgan yo'llarni do'stlar 17. yettinchi postdan ham o'tdik sirdaryodan chiqish postidan chiqdikda endi hozir o'rtada hali jizzaxga kirish postga kirmadik mana bu yerda ham ko'pchilik bilsa qovun bozor <laughs> bo'lardi oldin hali endi qovun sezon boshlangan edi hozir уже bir yuz o'n kilometr soatiga tezlik yuradigan trassaga yib chiqdik aholi yo'q end bu yog'iga bir yuz o'n kilometr soatiga yursangiz ham qonunni buzmaysiz endi orada bor насеlенный punktlar bor joyda yetmish yurasiz а так hozirgi mana ko'rib turganinglardek bu holatda bir gacha o'ngacha bemalol haydasangiz bo'ladi Narishini hisoblanmaydi mana atrofda bu joyda manzara dedi deydiku nima deydi hamma yoq banklar chiroyli trassa ko'rganingizda ketyapmiz endi просто bu videolarni olishdan ham maqsad prosta kimgadir sal qiziqroq misol misol tomosha qilib ozgina zavqlansa shu yurt vatan sog'inchini his qilsa yoki da qandaydir ощущение bo'lsa deymanda chiroyli his qilab mana misolso yurgan paytda o'zbekistonni videolarini ko'rib qolsam boshqacha bo'ladi o'shaning uchun mana eshaklarni ko'ryapsizlarmi eshiklarni eshaklar ku ikkita turibdi ekan 2 saat daha 200 90 kilometre bir şansım varsa. Beymaro, Kucadal bir şansım varsa. Yenekse, yenekse videoyla op kit olayım yolladım. 2000 kez varsa, bere var geç kurdustu. 2000 500 Videoya aldim o'zinglar videoga baho berasizlar mana shu yo'lda olgan videolarimga kommentariya qoldirasizlar xudo xohlasa azizlar mana уже jizzaxdamiz perevalga chiqyapmiz ko'rib turganinglardek chap qo'limizda hozir nimaga ko'tarilyapmiz endi hali perevalgacha bor уже o'nga ketsangiz jizzax shahari ichiga kirib ketasiz to'g'riga уже perevaл bilan yavdaroq bilan tushib boramiz hozir mana уже jizzax tavomlari boshlanadi di somsa jizzax somsasi treylerda mana yangi mashinalar ketyapti ko'rib turganinglardek hammamizga nasib qilsin shunaqa yangi salona mastla moshinalar do'stlar hozir radar qo'ygan mana ерва chiqaverishdi radarmi endi video наблюденияmi hech kim bilmaydi to'g'risi o'shaning uchun sekin yuramiz jizzax taomlari hammasidan bormana stalbada radarmi yo'qmi bilmayman точно bilganlar bo'lsa mana shu yo'ldan o'tganlar komentariyaga yozib ham bo'ladi radarmi yo videoнаблюдения qaysi birligini точно bilmayman turibdi mana borlar taklif qilyapti ro'zaligi uchun baibi kam Dostlar ana piri valda o Burdur yani ile de Tağım akrağımız Şimdi valda yine piri valda da bu masaya O zorca yarışı piri val Cizah piri valda mız Tepalik ki çıkıyor ki de yapı zorca Yurlarına remont kıyan yakşanca piri valda Tekkes aydın ravan dedi koy bakıyoruz diyeceğim de yani, koyla çok. Ne bolda kadar kimse, ne koyla var mı? dostlar. mana samarqandga ham kirib kelyapmiz xudo xohlasa vesh tochkada ko'tarilib nasib bo'lsa postga kelamiz samarqand viloyatini kirish postkaysigao' mana do'stlar samarqand viloyatiga xush kelibsiz vesh tochkadamiz ko'rayotganinglardek to'g'rida postka buyog' mana archazor chiroyli go'zal yo'lda davom etaveramiz azizlar mana samarqandga ham yetib keldik xudo xohlasa jonboydamiz nasib qi'lsin inshoalloh paezdkamiz ham bugungi uh, yo'limiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi xudo xohlasa nasib qilsin inshoolloh keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman samarqand ужe jonboydamiz jonboyda do'stlar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar yaxshi kunda ko'rishguncha